Sardor aka, anaqa eshikni oldida доставка m kelyapti, olib iltimos. Доставка? Ha. Ha, доставка. Kelganmi yo tushish kerak? Yo'q, kelgan, eshikni oldida. Biz kiyinib tayyor bo'lganmiz, hozir Surxondaryoga ketishimiz kerak. Sovg'am ham keldi. Qalqondir sha'nim. Bayramingiz bilan tabriklaymiz, tabriklaymiz, tabriklaymiz. Bayram bo'ldimi? Raqaylar, nimalar? Bayramingiz bilan tabriklaymiz. Siz bilan yashab, dorilaringizni, proteinlaringizni tushunib, sizga kerakligini his qilib va tugaganini ko'rib заказ qildim. Rahmat, rahmat. Rahmat. Rahmat, qizim. Xursand bo'ldingizmi? Вообще zo'r sovg'a bo'ldi. Rahmat sizga. Va sizga shukur. Vatanimga xizmat qilaman. Yo'q, qizim. Да. Sovg'ani zo'ri bo'ldi, sovg'ani zo'ri, sovg'ani zo'ri.